Emas, marhamat. Rahmat, ustoz. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, akalar, ukalar, opa singillar, barcha musofirga tashrif buyurgan mana shu konsertimizga Moskva shahrida Aliyor ukamizni hurmatlariga tashrif buyurganmiz. Barchalaringizga Alloh o'z xazinasidan nur, baxtlarni, sog' salomat vatanga, elimizga borishini Alloh o'z xazinasidan baxti nur ato aylasin. Ilmu fan yo sehru afsunlarga mohir bo'lsa ham, chehrasinda oy oftob nurlari zohir bo'lsa ham, yer ko'kda har nechuk ishga qodir bo'lsa ham, el ichinda bo'y egib ta'zim qiladan qolmasin. Ayting, misli usta bo'lsa ham, misli плотник bo'lsa ham, san'atkor bo'lsa ham, el ichinda bo'y egib ta'zim qiladan qolmasin. Bitta qarsak chalib qo'yamiz, san'atkorlar tashrif buyurgan, barcha Tojikiston Respublikamizdan san'atkorlar tashrif buyurgan. Qarsak chalgan qo'llar dod kelmasin. Parvardigor, bosh she'rimizni onajonlarimizga, otajonlarimizga aytamiz, qabul qilsinlar. Hayotda sen otangni rahbar deb bil o'g'il bo'lsang. Fayzalijon, yordam qilib turasiz. Hayotda sen otangni rahbar deb bil o'g'il bo'lsang, qadrga yet. Insonligini gavhar deb bil o'g'il bo'lsang. Nomardlarga yaqin yurma, xatar deb bil o'g'il bo'lsang. Bu aytgan nasihatni yarar deb bil o'g'il bo'lsang. Quyosh yerni suyganidek, sen ham sevgin onangni. Quyosh yerni suyganidek, sen ham sevgin otangni. Otam deysang, onangni sev, oilangni, o'g'lingni sev o'g'il bo'lsang. Yurak yashashga shay, parvozga maftun, sog'inch azobidan chirqirar beun. Kecha bola edim, bugunchi bugun ulg'ayib qudratga to'ldim, otajon, onajon. Men ham sizday ota bo'lay, otajon. O'g'lim, qizim kelib to'lsin quchog'im, g'urg'ura bog'bonga aylansin bog'im. Dardim tuzatolmay qon yutgan chog'im, endi qadringizni bildim, otajon, onajon. Men ham sizday ota bo'lay, otajon. Endi qolar bo'ldi ortimda otim, o'g'lim yuragidan urar hayotim, beshikda chirqirar mening zurriyotim. Bir quvonsa ming bora kuldim, otajon, onajon. Men ham sizday ota bo'lay, otajon. Shunda bir sahih hadis bor: farzandini yuborgan pulidan ota ona yesa, unga Alloh baraka berar ekan puliga, moliga. Azizlar, nonu namak darkor nest, azizon, dedora qadimat ast, non namak dahona ham xas dedi. Bitta chiroq qarsak chalib qo'yamiz san'atkorlar, barcha musofirlar hurmatlariga. Voyjon, rahmat. Sizni biz doim, ilohim, xalqimiz xonadonda to'ylar bo'lsin, bizlar xizmatda bo'laylik. Albatta, aziz ota-onalarimiz bizlar uchun mo'tabar. Aytadiki, yoningda tursalar ko'ngil to'lar ekan, sizni biz uchun jonini berib ming bor o'lar ekan. Osmonda farishta borligi rost, yerdagi farishta aziz ota ona bor ekanlar. Loyijonga bitta rost qarsaklar chalamiz. Aziz do'stlar, kecha.